Assalomu alaykum, biz TV kanal muxlislari. Chorak final dasturi Kamina Jaloliddin Yusupov va bugungi dasturimizning mehmoni uzoq kutilgan mehmonimiz jurnalist sharhlovchi Xayrullaka Hamidov. Xayrullaka, xush kelibsiz dasturimizga. Salomat bo'lasiz. Bugungi suhbatimizni 3 qismga bo'lib olib bormoqchimiz. O'zbek futbol va Superliga, Yevropa 5 ligi va Chempionlar ligasi va Yevropa ligasi haqida. Dastlab o'zbek futbolidan boshlasak, hozirgi O'zbekiston o'zbek futboli darajasi haqida nima deysiz? Olimpiadaga yo'llanma olish 23 yoshlar haqida ham gapirib o'tsangiz bo'ladi. Endi darajani baribir natijalar belgilaydi. Natijalar yaxshi. Misol uchun klublarimiz ishtirokini maqtay olmaymiz Chempionlar ligasida. Endi Chempionlar ligasida hozir ayban bo'lmay qoldi, yomon o'ynash, chunki Saudiya futboli, Saudiya pullari aralashib muvozanatni buzib yubordi Osiyo futbolida. Shuning uchun to'g'ri baholash juda ham qiyin bo'lib qoldi. Lekin so'nggi yillarda har holda misol uchun Navbahor hamda Nasafning ishtiroki Chempionlar ligasida yomon taassurot qoldirmadi. Oldingi yillar bilan solishtirganimizda va tabiiyki olimpiyachilarimiz qayd etgan ko'rsatkich, olimpiada yo'llanmasi bu ko'p narsadan gapiradi o'zi aslida. Va bu nimaga sodir bo'ldi deyilsa, men o'zi oldindan aytib kelaman, yaxshi narsa bor. Baribir rivojlanish tizimli bo'lishi kerak. Qanaqadir loyiha asosida rivojlanish kerak, shunda bir samara berishi mumkin. Biz yillar davomida har xil yo'llarni tanladik. O'zbek futbolida misol uchun mahalliylashtirish davri ham bo'ldi, Maminovlarni terma jamoaga jalb etildi, keyin Paxtakor baza qilindi yoki boshqa klublarni ham baza qilingan paytlarni ko'rdik. Oxiri shu bosqichga keldikki, misol uchun Bunyodkorlar Paxtakor o'ynagan paytlarda bir chiroyli raqobat bo'ldimi deymanda, muxlislarim stadionga kirdi, boshqa qildi va o'shanda uzoq yillar terma jamoani yelkasida ko'taradigan avlod chiqib keldi. Shu 3tami 4ta jamoadan chiqib keldi. O'sha 11-chi yil 4-4-chi o'rinda olgan terma jamoamiz Abramov shogirdlari va o'shalar Odil Ahmedov, Kapadze, Aziz yana ko'pchiligi biz bilan yaqindagi o'tmishdagi futbolchilar o'shani mahsuli ham desa bo'ladi. Ya'ni derbini quruvchi chiqib keldi keyin. Bu tabiiyroq, lekin bizda tabiiy rivojlanish sal qiyinroq bo'ladi. Sababi tizimda futbol yo'nalishida to'g'risini aytish kerak, hamma katta pul aylanadi deb o'ylaydi-yu, katta pul aylanmaydi. Ya'ni Yevropa bilan, Osiyoni ko'zga ko'ringan davlatlar bilan biz raqobatlashimiz kerak bo'lgan davlatlar bilan solishtirganimizda katta pul aylanmaydi. Oddiy Al-Ittihod jamoasi stadioniga borganimizda u yerdagi hali aniq kelmagandi, benzema kelmagandi. 17 yoshlar bilan borgandik. Keyinchalik jahon chempionatiga chiqishdi. O'shandayoq Al-Ittihodga ichida ketayotgan industriyasida sarflanayotgan pullar o'zbek futboldan kattaroq edi. Butun o'zbek futboldan kattaroq edi. Lekin biz Saudiya Arabistoni bilan teng o'ynashimiz talab etiladi. Shart qilib qo'yiladi. Baribir pul sarflangandan keyin pulni ertaga natijalari bo'ladi-da. Masalan, bir paytlari Nasaf akademiyasini qurib ketgan odamlar yaxshi ish qilishgan ekanki, hali-haligacha shu joy berib yotibdi-da. Yoki Bunyodkordan hali-haligacha ba'zan oyligi ham bo'lmaydi o'sha jamoani ko'pincha homiylari uzilib qoladi, lekin akademiya borligi uchun yosh avlod o'sha yerga boraverganidan shu ikkita jamoadan chiqyapti-da ko'p akademiya futbolchilari. Deylik, viloyati boshqa bo'lishi mumkin, sirdaryolik yigit chiqayotgan bo'lishi mumkin. Qarasak, hamma viloyatdan bor talantlar, Navoiydan juda ko'p iqtidorlar bor. Lekin ularni ham o'sha yo'nalishi shu akademiyalarga borib taqaladi, o'sha akademiyalardan chiqayotganini bilamiz. Mana bu jamoamizni, olimpiyachilarimizni hozirgi natijasini asosiy sababi Olimpik degan loyihani o'ylab topilishi. Chunki oldingi olimpiyachilarimiz saboq bo'ldi, yaqin qoldik, ozgina qoldik. Saralangan jamoa bilan yo'q, mana shu yoshda o'ynaydigan iqtidorlarni yetishtirib chiqarish farqliligini to'g'ri tushunib yetishdi. Men boshida bu loyihani tarafdori bo'lganligim uchun ko'pchilik qarshi chiqqan, ya'ni sport prinsiplariga qarshi bu olimpiyaga birdaniga pro ligaga qo'shib qo'yilishi, keyin chiqilishi va 21 yoshgacha bo'lgan iqtidorlarni maksimal o'sha saralab olinayotganligi kimgadir yoqmagan ham bo'lishi mumkin. Lekin bizda iloji yo'q. Bizni mentalitetimizda yoshlarni kattalar futbolga qo'shilib ketishi qiyin. Misol Owen chiqishi, Raul birdaniga chiqishi qiyin bo'ladi. Sababi o'z mentalitetimiz shunaqa,
yosh bo'lamizsan, choy tasha, yosh bo'lamizsan, shunaqa ko'yindi bizda. O'sha tomondan dedavshina degan narsalar klublarda bor. Yigitlarni porlatish uchun nima qilish kerak edi? O'zini tengqurlarini chet tashlash kerak edi. Olimpik chiqdi. Olimpikni ta'siri boshqalarni ham uyg'otdi. Shuning uchun deb o'ylayman va eng zo'r tomoni hali Pep Guardiola, Barcelona, Messi uchburchagi hammasi ishtirok etgan-ku. O'sha paytda masalan Pep Guardiola butunlay yangi g'oya bilan kelgan. Endi u eski g'oya-yu, lekin takomillashgan g'oya olib kelgan edi o'sha tiki-takani. Keyin Messi chiqib qolgan. O'sha paytda yetilib turibdi. Messini yoshligida ko'rgan va Barselonani o'zini qadriyatlari hammasi bos tushganligi uchun bu menimcha o'zim futbol tarixidagi bir agar pik davri olinadigan bo'lsa, men uchun pik davr Barsani o'sha 2010-11 yillardagi davr. Undan tepa futbol ko'rmaganman. Natijalar emas. Sadece natijalar Real 3 yil qatorasiga Chempionlar Ligasi olishi mumkin. Hozir ham Real quturib ketgan. Bu tomondan kelmayapman, ya'ni pik olinsa, men Barsani eng kuchli jamoada bilaman o'sha 2009-2013 yillik. Kapatsiyam shunaqa bo'lib qoldi-da, Olimpik g'oyasi bo'ldi. Baribir yaxshi avlod yetishdi. Masalan, Abbos Fayzullayev, yana boshqa ba'zi futbolchilar bor, umuman Olimpik loyihasiga aloqasi yo'q, ular oldindan chiqib keldi. Bular hammasi qo'shildi, xuddi boy Barselonaga Messi qo'shilgandek Abboslar qo'shildi va Kapadzega o'xshagan yangi g'oya, har holda futbolni boshqa murabbiylarga qaraganda zamonaviyroq tushunadigan va futbolni fidoyisi bo'lgan murabbiyga topshirildi. Va men ko'p dasturlardan aytaman, Timur Kapadzening boshqa murabbiylardan ustunligi, u futbolni, o'zbek futbolini kir-chir joylarga aralashmadi. Agar bir viloyatni bosh jamoasini berib qo'yganda, u natija qilish uchun ko'p narsa qilishi mumkin, ko'p narsalarga rozi bo'lishi mumkin. Futbol chetda qoladi-da, boshqa narsalar bilan shug'ullanish boshlaydi. Timur Kapadze mana shu 3 yil davomida kim qanaqa qildi bilmadim, lekin uni toza saqlashdi. Eng zo'ri shu bo'ldi. Shuning uchun ham e'tibor beringlar, intervyularda hammasida biz umuman gol o'tkazmasdan boramiz deb qo'rqmayotgan odam ko'rildi. Bu PR emas edi, u o'zidan o'zi murabbiy keyinini bo'yliydi, u gapirib qo'yadi, keyiniga Guardiola cho'chiydi katta gap gapirib borishiga. Chunki ertaga natija bo'lmagan bo'lsa, u hayt ichida qolib ketadi. Lekin u o'sha 3 yil davomida toza futbolini qurishga imkon berishdi. Ani kirchir joylarga aralashtirishmadi. Olimpikdan hech kim natija kutmadi, muxlisi ham yo'q, bemalol yurdi. Va olimpiadaga yo'llanmani behudaga olmadi. Olimpiadada natija qanday bo'ladi deb o'ylaysiz? Umuman 3 nafar futbolchi chaqiriladi yosh o'tgan o'sha. Kimlarni chaqiradi deb o'ylaysiz yoki o'zingiz xohlardingiz? Menga aniqam fikri yo'qdi. Ikrom Aliboyev Twitterda yozib turadi Ikrom, lekin futbolchi Twitterda yozgandan keyin u intervyuga aylanib ketadi, qatadir Salloh bilan chiqadi. U aytdiki, birgina Eldor qo'shish kerak bo'ldi, mehnat yigitlariniki dedi. O'zi ham Olimpiya terma jamoalarida o'ynagan, biladi. Alam ham qilishi mumkin-da, chunki hozir ikkita futbolchi yana Eldorga qo'shiladigan bo'lsa, deylik, ikkita shu mehnat qilgan bolalardan ketadi-da. Chunki joy chegaralangan, ko'p bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun men ham shu fikrga qo'shildim. Sababi hujum chizig'i juda ko'p vaziyatlar bo'ldi, bari oqsadi. Umumiy kartinada oqsadi va Eldor o'zi zamonamiz futbolidagi noyob bir topilma o'zi. Bitta chiqib qolgan yigit. Nechta rekordlarni yo'qqa chiqarib tashladi. Kulib-kulib yurib, unaqa da'vo qilmasdan turib, baribir favqulodda kuchli futbolchi. Eron bilan o'yinda 2-chi bo'limda qanotga o'tib o'ynab, liderlikni olganini o'zida u ko'rsatdi. Qolgan futbolchilardan bali pog'ona oldindaligini ko'rsatdi. Baribir Italiyada mashg'ulot o'tkazyapti. Ranier katta murabbiy Mourinho'larni ko'rdi. U joyda yurgan odam o'z-o'zidan baribir darajada yuqorilab qoladi. O'zi shundoq ham u joyga loyiq topilgani darajasi yuqoriligida. Yana qo'shdi mentalitetda, ruhiyatda o'yinni olishdi va bu foyda beradi. Ya'ni yigitlarga zarar bo'lib qolmaydi va uni o'zi yuzidan ham, tabiatidan ham bir kimnidir joyini oldim degan holat bo'lmaydi-da. Hamma rozi bo'ladi. Qolgan ikkitasiga hech kim qo'shmasligi kerak deb o'ylayman. Chunki yigitlar uddalaydi va chempion bo'lmaganimiz ham olimpiyachilar bilan gaplashganimda chempion bo'lsak bo'lardi deyishdi. O'zi bir ikkitasi bilan gaplashdim. Ha, ular chempion bo'lgisi keladi. Chempion sifatida uyga kelishmoqchi-da. Butunlay boshqacha kutib olinardi. Hattoki mukofotlarni ham bir chetida o'ylagan ham bo'lish mumkin. Bu ayb emas. Men ayb deb sanamayman. Lekin ikkinchi o'rinni olgani, chempion bo'la olmagani
o'sha alamzadalik hissi qoladi. Xuddi xuddi shu yoshdagi terma jamoamiz, olimpiyachilarimiz bizga 2-chi o'rinni oldi. Timur Kapaz 2 marta 2-chi o'rinni oldi. Finalda yutqizgan edi. Ikkita finalda yutqizig'i, mana birinchi yutqizig'i foyda berdi. Saudiyani dabdalasi chiqarib tashladi. Shu Saudiya yutqizganda finalda alamzada bo'ladi-da. Qasos olish yoki o'ch olish, revansh degan so'zlar bor. Shu kayfiyatda boradi va men shaxsan katta baho berib yuborayotgandirman, lekin yarim final kutyapman. Parijda. Parijda. Chunki bor-da, men futbol bor, aniq iqtidorlar bor. Bittikda iqtidorlar umuman terma jamoada istalgan futbolchini joyini olib qo'y. Abbos terma jamoaning asosiy futbolchisi hozir. Asosiy tarkibni tortib oldi. CSKA'da qilayotgan ishlarini ko'ryapmiz. Jasur Jaloliddinov kecha Neftchini ikkita o'yinini sharhladim, bor vodiyda sharhlab keldim. Ikkalasi ham mutlaqo boshqa darajaga chiqdi. Navbahorga qarshi bo'lgan. Ikka mutlaqo boshqa xarakteri ham, o'zini tutishi ham u yosh bola emas. Bu yoshi bilan o'lchab bo'lmaydi. Chunki mana bu katta o'yinlar boshqa davlatlarni terma jamoasi bilan bo'lgan o'yinlar futbolchini juda kattartirib yuboradi. Bu mental kattartirib yuboradi. Shuning uchun bemalol to'rtligiga da'vo qilsa bo'ladi. O'sha Qatardagi finalga qaytsak, o'sha finalda Abduqodir bilan Abbos yo'qligi qanchalik zararga ishladi deb o'ylaysiz yoki eskarsiz? Endi Abbosga rol o'ynadi deb o'ylayman. Himoyada juda yomon ham o'ynamayotgandik. Bitta zarba, ikkinchi zarba edi. Golga aylandi. Men u joyda bitta kichik xato bo'ldi deb o'ylayman. Mana yaqinda Manchester Cityda ani final o'yini bo'ldi. O'sha o'yin hal qildi chempionligini. Tottenham bilan o'yinda Ederson jarohat oldi. O'rniga Artega qo'ydi. Bittasi menga yozdi, Timur Kapazga qilmagan ishi Guardiola qildi dedi. Jarohat olgan paytda almashtirmadi. Men hali o'z bilan ko'rishdim, lekin bu narsani so'rashga ulgurmadim. Endi hali o'ylayveradi odam. Nazarov turganda balkim o'sha zarbani qaytarish mumkindir. Penaltidan Nazarov yaxshi. Juda ko'p penaltilarni qaytargan, o'sha Murod Xolmuhammedov rekordini menimcha Nazarov buzgan edi. Har doim penaltidan gol urardi, sanchib tashlardi. Nazarov buzgan, keyin Abduvohid Ne'matov qaytargan edi. Ya'ni birinchi bo'lib Nazarov buzib bergan edi. Endi shunaqa o'ylayveramiz-da hozir. O'sha jarohat olgan paytida, oqsoqlangan paytida, zo'ri qaytgan paytida almashtirganda balkim gol kirmasdimi deb o'ylaymiz. Lekin juda katta farq bo'lmasdi. Abbos bo'lganda ikkita tomondan baribir Jaloliddinov hamda Abbos Fayzullayev ikkita tomondan bosim o'tkazardi-da. Abbosning yo'qligi baribir sezildi deb o'ylayman. Abbos unaqa borini berib o'ynamadi o'zini olimpiadada. Lekin eng muhim pallada shu Norchayevga bergan pasi bilan o'zi nuqta qo'ydi-da. O'sha kuni Saudiyadan o'tdik. Men sharhlodimdi, men esimda hali lahzalarigacha 45-chi daqiqa o'tib turgan paytda 0-0 bilan chiqmasligimiz kerak, 1-0 qilib olishimiz kerak. Ichida o'yinimiz o'xshamayapti. Saudiya hali vaqt cho'zyapti, antifutbol. Shu paytda Abbos intellekti ishladi. Norchayev ham dahshat o'ynab qo'ydi. U harakatni har doim o'zi ham qayta har doim amalga oshira olmasa kerak-ku, lekin u joyda Abbos kerak edi. O'shanaqa mayda epizodlarda Abbos balkim o'tib ketardi. Kimgadir zo'r pas berardi yoki o'zi urardi deb o'ylayveramiz, endi yo'q deydi. O'zbek futboli yetarli. Superligamizga ham azgina to'xtalsak, Superligamiz o'zining nomiga o'xshab supermi hozir? Endi qaysi tomonlama qarash kerak? Hozir mana shu mavsum Superliga yaxshi o'tyapti. Sababi birinchi sababi paxtakor gegemonligi yo'q, sezilib turibdi. Paxtakor tarkib jihatdan ham juda ko'p futbolchilar ketdi va ketganda ham odatda Paxtakordan ketgan futbolchilar oldinlari chet elga ketardi. Chunki qayerda boshqa o'ynayman degan savol tug'ilardi va chet elga ketardi. Jaloliddin Masharipov olamizmi, boshqalarni olamizmi? Lekin hozir Paxtakordan ikkita futbolchi Navbahorga o'tdi va bo'lib ham eng ko'p qora ish qiladigan yigitlar. Hamrobekov gapirmasa ham bo'ladi va Sayfiyev o'sha chap qanot Babayanda jiddiy muammo edi o'tgan yili. Paxtakorga yutqizib qo'yganda o'sha o'ng qanotdan 2 marta Alijonov o'tib ketib, gol qilib keldi. Va intervyuda ham matbuot anjumanida ham aytdi esimda, o'shanda ham o'sha vodiy dedim. Bizni chap qanotimizga futbolchi olishimiz kerak degan gap. O'shatga eng zo'r chap qanot himoyasini oldi Sayfiyev. Ya'ni teshiklarni maksimalga yopdi.
markazda ikkita Jamshidga qora ishda eng ko'p yordam beradigan to'pdan tez uzuladigan Hamrobekov keldi. Hamrobekov o'zini pozitsiyasida aniq birinchi raqamda, aniq bermaydi ham, boshqa ham qilmaydi. Undan ba'zi muxlislar ko'p narsa kutishadi. Uni bajaradigan ishini boshqa odam, mana shu ishni bajara olmaydi-da. Agar ozgina misol uchun birinchi pas bo'lib turib, to'p ushlab turib, aylanib turib, qanaqadir pasta bergan Busquets bo'lib qolardi. Qolgan ishlarda deyarli o'sha vazifani bajaradi Osiyo darajasida. Shuning uchun birinchi marotaba shu narsa bo'ldi, ya'ni Paxtakordan ikkita muhim futbolchini olinishi. Hozir Paxtakor darvozasida ham bunaqa terma jamoa darvozabonlari emas. Chiziqlariga qaraydigan bo'lsak, yoshlarga tayanib qolgan, juda ko'p yoshda o'ynayapti. Bu bir tomondan boshqalarni ham haligi chempionlikka bo'lgan motivatsiyasini uyg'otadi. Endi chempion bo'lsak bo'ladi. Chunki o'tgan yil ham bo'la olmadi. O'tgan mavsum klublarimiz o'zi yordam beryapti. Bari Paxtakorda o'sha so'nggi yillardagi chempionlik DNKsi bordi. Kimdir hakam deyishi mumkin, boshqa deyishi mumkin. Yo'q. Gap rostdan ham boshqa jamoalarni oxirgi turlardagi natijalarda ular muvaffaqiyat. Masalan, uchun Manchester City'ni g'alabasi naqadar og'ir. 2 yil 2 marta Liverpool ham, Arsenal ham qolgan gandikapni ushlab kelishdi-da. Oxirgacha, masalan, 8 ta g'alaba qozonish kerakmi? Bu ham 8 ta g'alaba qozongan o'yinlarni ko'rdik-da. Shuning uchun men o'ylashimcha Paxtakor bilan ketayotgan paytda Paxtakor o'zini mental tayyorligi ham bor, futbolchilarni ham o'sha libosda o'ynayotganligi uchun chempion bo'lish juda oson bo'lib qoladi. Nargi tomoni esa bari Paxtakor o'tib ketib qoladi degan xavotir bilan ham yutqizib qo'ygan bo'lsa ham kerak. Bu bir. Ikkinchisi, bu yilgi Superligamiz nima uchun oldingi yillardan farq qilyapti? Shuni davomida chempionlik uchun birdaniga 3tami 4ta jamoa imkoniyat hosil qilganda muxlislar ham uyg'onib qoladi. Hattoki bunga Andijon ham qo'shilib qoldi. Andijon muxlislari o'zi eskidan fan klubi yaxshi, lekin bu darajada emas edi baribir. Hozir Andijon fan klubining atrofiga andijonlik muxlislar to'planib, bitta yaxlit katta fan klubga aylanib qolishdi. Bu naqadar boshqalarga xavf solayotganini ko'rib turibmiz. Turnir jadvalida Andijon birinchi o'rinda emas, lekin fan klubini qilayotgan ishlari birinchi o'rinda. Chunki yangiliklar boshlanib ketdi. Kimdir boshlash kerak-ku. O'sha kirichalkalar deymiz, qofiyalar deymiz, bu andijonliklar keldi deb qo'shib aytib kelishdi-ku. Keldi. Men kimgadir yoqar, kimgadir yoqmas bu narsalar, lekin umuman istamayman de bunaqa narsani. Ya'ni muxlislarni hali mormalaqdek yopirilib kelishini ko'rganmiz. Son jihatdan stadion to'ldirib tashlashini ko'rganmiz. Bu son bilan qissa bo'ladigan narsa, lekin bu yerda sifat aralashyapti va hali vahshiy belgilar qo'shiladi-yu futbolga. Bu Yevropani futbolini nafasini olib kiradi. Mayli, oqibatida yomon ishda bo'lishini tarafdor emasmiz, lekin me'yorda mana shunaqa yangiliklar bilan kirishini natijasida men o'zim guvoh bo'ldim, o'sha 2 marta ham vodiyda edim. Andijon muxlislarini 3000 ta, 5000 ta bo'lib turib, ko'chalarda ham qolib ketishdi. Farg'onaga borishlarining oqibatida Neftchi muxlislari o'zlarida bir hali yutqazib qo'ydik degan his olishdi. Bu aniq sezildi, chunki sharhlab turibman, Andijon tomon o'zi 2-0 hisobda oldinda bo'layotgandi, yonib ketdi hamma joy, qizarib ketdi, shaxta ham ko'p gapirdim shu narsalarni. Bular tayyormasligi uchun odam ko'p bo'lsa ham, aniq bir reja bo'lmasa hech narsa qilolmas ekanda. Bular aniq biladi-da, qo'shiqlari bor, boshqalari bor, qayerda qanaqa ishora qilinsa, o'sha harakatga qarab turib, jestga qarab turib ulab ketishlar mashq qilib kelingan, bilinib turibdi. Kelishdan tayyorlanib kelingan, bu boshqa narsa, bu boshqa daraja. Keyin xuddi shu Neftchi muxlislari Navbahorda xuddi shu narsani takrorlab berishdi. Navbahorda mana Navbahor muxlislari o'tiribdi, ikkita tomonda o'tirishgan edi, darvozaning ortida o'tirishdi. Boshida e'tibor berdimda, Neftchi o'sha Andijondan bo'lgan holat bor-ku, deylik. Bir narsa qila olmadik, o'shalarga javob bera olmadik degan his tuyg'u bilan alamni Namanganda olamiz deb kelishdi. Navbahor muxlislari boshida men hayron qoldim. Odam ko'p, lekin ular hammasi sariq tomonga qarashganda. Yana nima qilishar ekan? Qiziq tuyuldi menga. Endi Navbahordan qayerqadir boradigan bo'lsa, o'sha yerdagi muxlislarni azoblaydi. Chunki bularni ham o'sha anaqasi qolib ketdi, qanaqadir
biz yangiliklar bilan javob bera olmadik boshqa qilolmadik. To'g'ri hali pitardalar otish, yana olov qilib tashlash boshqa qilish tartibsiz. Umuman uni yangilik demayman. Uni bir katta u texnikadan foydalanishdi, lekin ijod qilish, ijodkorona yondashish. Mayli anjaniylar keldidan keyin neftchi muxlislari Chorli neftchi qaytdi deb qo'shiq aytib kelishdi. Kim bir aytishi mumkin, davomi bu. Birinchisi bu bo'lgan. Lekin shu bo'ladi, shunaqa bo'ladi, kimdir birinchi qiladi, keyin davomini qiladi. Birinchi qilgani baribir birinchi qilgan deb e'tirof etilaveradi. Shu mukofot uni. Lekin keyingilari ham ma'lumot qilinmasligi kerak, ular ham qilyapti, ular ham harakat qilyapti, balkim nimanidir yana birinchi ham qilib qolishi mumkin. Shuncha Anjon fan klubini mana shu muxlislarga yaxshi ma'noda jang taklif qilgani bu futbol atrofi desak ham futbolga bevosita bog'liq joyi bor-da. Misol Abror degan sharhlovchi ukamiz bilan bordim. Jo'raqulov. U o'zi stadionda kam sharhlagan. Stadionda kam sharhlanadi o'zi. Bo'lib ham ikkita o'yin ham. Bu yoqda ham, bu yoqda ham 20 ming atrofida Metallurg neftchi Navbahor. Men faqat farqini aytdim bunga. Ertaga zo'rroq bo'ladi dedim. Andijondamizda. Nega dedi? Odam ko'p bo'ladimsan? Yo'q, odam ko'p emas dedim. Bu yerda bir Metallurgdan, Bekoboddan ozgina muxlis kelgandi. Bir taraf bo'lib turibdi. Bir taraf bo'lgan paytda bular narigi tomondan javob kutmagandan keyin o'zi bilgancha to'xtab ham boshqa ham qo'yadi. Bemalol bo'ladi. Raqobat bo'lmaydi dedi. Ammo nariyoda dedim. Hali ko'rmagan xolimda aytdim, neftchi keladi dedim. Neftchi kelganda kutganim bo'ldi haqiqatan ham. Keyin Namangan butunlay olovlar qilib tashab, boshqa qilib tashab, sonini hisobiga urib tashlagan paytlari ham bo'ldi. Bu zo'r va bu futbolga bevosita ta'sir qiladi, sababi o'sha Bubanelar ham qizishib ketayotgan hamma narsasi muxlislar bilan bevosita bog'liq joyi bordi. Muxlis otdi, muxlislarni bosimi ham, muxlislarni qo'llovi ham bo'lib ketdi futbolchilar dedi. Endi bo'sh stadionda shu Bubani shu ish qilmasdi. Mayli yaxshi ish emas, lekin bu futbolning bir qismi, futbolda bo'ladigan narsa. Va futbolda bo'layotganda, futbol plusda ham aytdik bu narsani. Nojo'ya ish qilinsa, jazolab boraverishadi. Chunki nojo'ya ishni oqlab bo'lmaydi baribir, unaqasi ham, bunaqasi ham. Birovni bolasiga tosh otish oqlab bo'lmaydi-da. Har qanaqasi olib kelsa ham, bu Yevropada ham bir xil, boshqa joyda ham bir xil bo'ladi. Lekin jazo ham bo'laveradi, bu yoqdan ham rivojlanaverasiz. Shunaqa qilib turib, ertaga oltin haliga oltin nima? Oltin o'rtalikchi topib olinadi. Nimaga o'sha nima uchun mana poytaxtdan ko'ra vodiyda ko'proq futbol yaxshi ko'rilyapti? Shuni mendan so'rashdi. Chib turgan paytimiz endi baribir poytaxtda tug'ilgan, poytaxtda o'sganligim uchun bir poytaxtda odami deb so'rashdi. Men o'zimcha yechdim. Endi bu fikr subyektiv o'zimning fikrim. Men yoshligimda odamlarda ko'rganman-da, Paxtakor 79. Paxtakor 79 dan keyingi mustaqillikgacha bo'lgan Paxtakorga munosabat men stadionlarga borardim. CSKA bilan o'yinga boshqa o'shanda olovlar yoqilgan, boshqa qilingan, Paxtakor tomonidan ham qilingan shu narsalar. Stadion to'la, men o'shanda yoshligimda ko'rganman. Keyin mustaqillik bo'lgandan keyin Paxtakor oliy ligada qatnashishni boshladi, shunda stadion bormaganlar. Keyin olib bormaganlar. Nima ketsam? Yo'q, endi u odamlarning ko'zi bilan qaraganda to'g'ri tushunsa bo'ladi. Dinamo Minsk, Dinamo Kiyev bilan o'ynab yurgan jamoasi oliy ligada endi bar viloyat jamoalari bilan o'ynaydi degan narsa o'zimizga yaqinroq joylar bilan o'ynaydisi ko'tarmaydi. Men buni bu hech qanaqa yomon ma'noda qabul qilinmasligi kerak. Ularning ko'zi bilan qaraganda darajasi tushgan bo'lgan. Paxtakor. Bitta tushdimi? Misol uchun o'sha paytda yosh bo'lganlar baribir Paxtakorga borgan. Chunki biz Paxtakor o'yinlarida, poytaxt o'yinlarida muxlislarni ko'rganmiz. Ko'rmagan bo'lsak-ki, oldin shunaqa bo'lgan poytaxtni fe'li desak, poytaxt fe'li emas bu. Buni aniq sabablari bor. Sabablari keyinchalik mana shu 90-chi yillarning oxiriga kelib turib, davlat rahbari tomonidan Paxtakor baza bo'lish haqida gapirilgan, o'z noto'g'ri tushunishgan deb o'ylayman o'sha paytda. Hali O'zbekistonni Paxtakor deb yuborishardi o'sha paytda. Paxtakor rasvo-ku, Paxtakor yaxshi o'ynamayapti deb yuborishardi. O'zbekiston o'ynasa. Chunki Paxtakor rostdan O'zbekiston terma jamoasi bo'lganda oldin. Bunga uzoq vaqt ketmadi hali 90-95 yillarni aytayapman men. Keyin bu 98 yildan boshlab turib Paxtakor butunlay baza qilib shakllantirish boshlagandan keyin o'zi raqobat tugagan joyda birinchi bo'lib stadiondan qochadigan muxlis o'sha jamoaning muxlisi bo'ladi. Bu tabiat
vaziyatda bo'ladi. Chunki stadion nima keladi? Mana masalan uchun hozir Farg'onalik muxlisi nima stadion yopirilib kelishyapti. Farg'ona uchun kelibdi. Yutqizsa xafa bo'lishini keyin so'rab ham olishyapti kerak paytda. Namangan muxlislarni gapirmasa ham bo'ladi. Ular Namangan uchun nima qilsa qiladi? To'g'rimi? Andijon o'z kichkina bo'lib fan klub bo'lib yurganda ham Andijon uchun faxrlanardi, boshqa qilardi. Uni mayli ular harakatlari ikkinchi darajali narsalar. Kimdadir oshiqcha harakatlar bor, boshqalar bor. Oshiqcha harakat bo'lsa ham bo'lsa boyagi gap, jazolanaveradi. Lekin muxlisni stadionga olib keladigan narsa bu g'urur, oriyat, nimadir ma'no bo'lish kerak-da. O'sha paxtakor muxlislarda qolmagan. Aniq 2000-chi yillarda lekin o'shanda ham stadionga tushmagan muxlislar Bektera Sasana bilan o'ynasa, Piruzi bilan o'ynasa tushardi. Mana shu joyda g'urur paydo bo'ladi. Ana endi shu joyda o'zbekistonlikligi bo'ladi birinchidan, ikkinchidan haligi raqobatlashayotgan tomonga nimanidir isbotlash bo'ladi. Men paxtakorda rostdan ham mustaqillik davrida o'zi o'zbek futboliga nimani isbotlash kerak edi o'zi tushunmayman hamda. Qolmagan deb o'ylayman. O'sha odamga o'xshagan nechta odamlar tushunmay qo'yishgan. Ko'pi bilan so'raganman, ular tuyg'ularini ularning ko'zidan o'qisa bo'ladi, ular tushunsa bo'ladi. O'sha davrga qaytish kerak. Hozirgi ko'zi bilan hozirgi yoshlarni yoki bizni hattoki ko'zimiz bilan baholashimiz noto'g'ri bo'ladi. Ular Paxtakor 79ni ko'rgan, portlab ketgan jamoani ko'rgan. O'zi Paxtakordan keyin stadionga tushmay qo'ygan qancha odamlar borligini eshitganman. O'sha paytda 80-chi yillarda yo'q bu Paxtakor emas, xuddi xiyonatdek tushkisi kelmagan odamlar bo'lgan. Endi mayli tushganlari ham ana mustaqillikdan keyin daraja tushdi deb tushmaysa ham tabiiy bo'lgan. Paxtakor chempionliklari ham g'alati qabul qilamiz. Xo'p, O'zbekiston chempion nima bo'ldi? Bu yog'iga o'sha 2000-chi yildan turib 2010-chi ko'proq bir 13-chi, 14-chi yillargacha bo'lgan davrda ikkiga bo'laman men. Bunyodkor chiqqan davr va o'shangacha bo'lgan biroz tushunarsiz, zerikarli mavsumlarda futbol muxlis qochish boshlagan. 1,5 yilmi, 2 yil Paxtakor hamda Bunyodkor o'rtasidagi tortishuvda stadionning muxlisi yana qaytgan. Ya'ni agar qaytish kerak bo'lsa vaqt ham ko'p talab qilinmaydi, bitta avlodni yetishib chiqishi boshqa va yana eng katta sababi mana hozir Paxtakor uchun g'urur bilan kelib o'tirmasligiga ko'p yoshlarni asosiy sabab deb o'ylayman. Yana bitta eng asosiy sabab mana endi poytaxt vaziyatidan kelib chiqiladi. Biz mustaqillikni qo'lga kiritganimizdan keyin viloyatda endi men masalan tog'a yurtim Jizzaxlik uchun bilaman, men viloyatga chiqib viloyatdan kirib yurganman. Bu narsani yoshligimdan ko'rib yurganman. Hamma o'zini viloyatida yashardi o'sha payt. Adashmasam 2000-chi yillarga shunaqa bo'ldi. Keyin nisbatan poytaxtga kelish boshlandi. Yaqinda umuman ochildi. Bu narsa oldinroq bo'lish kerak edi o'zi. Bu to'g'ri qaror bo'lmagan deb o'ylayman. Lekin bu bo'lgan-ku endi. Bo'lganligi uchun ham mana hozir Andijon muxlislari ota bobosi bilan Andijon muxlisidi. Lekin Toshkentdagi aksar yoshlar hozir Paxtakor muxlisi sifatida, toshkentlik sifatida stadionga tushadigan bo'lsa, yaqinda boshqa viloyatdan kelgan ota-onaning farzandi bo'ladi. Unda qanaqa tuyg'u bo'ladi? Men misol bir o'z ota-bobolari o'sgan joyiga muxlislik qiladigan darajada bo'ladimi yoki yo'qmi bilmadim. Ularda ikki xillik bo'ladi. Misol yaqinda men o'g'lim Bunyodkorda o'ynaydi. Bittasida o'z bolalari ko'p. Bunyodkorda o'ynaydi. Bunyodkorga ket o'yiniga boraman dedi. Nima qilasan desam, Nasaf muxlislar juda ko'p kelar ekan, men stadionda o'tirib berishim kerak dedi. Men aytdimki, Nasaf muxlislari Qashqadaryodan kelmaydi dedim. O'zi Chilonzorda turamiz, Chilonzordan borishadi dedi. Chunki uni bolasi tabiiy Nasafga, hozircha Nasafga muxlislik qiladi. Uni keyingi farzandi deylik, ertaga Paxtakorga muxlislik qilishi mumkindir. Toshkent jamoasi. Toshkentda tug'ilsa. Toshkentda tug'ilganida ham bar qanaqadir simpatiya ikki xil bo'ladi. Ikki xil yondashuv bo'ladi va u haligi Andijon muxlisiga o'xshab, Namangan muxlisiga o'xshab, Farg'ona muxlisiga o'xshab turib, meniki to'g'radigan darajada tashlashmaydi. A stadionga faqat shu tuyg'u olib keladi. Stadionga hali oldin lotereyalar bo'lardi, olib kelardi, birinchi bo'lmaga hech kim qolmasdi. Yana boshqa narsalar, shoular, artistlar olib kelinishi bu narsa yordam bermaydi. U bir kun, ikki kun обезболивающий deydi-ku. Shunaqa yordam berib turishi mumkin, lekin tuzatmaydi u muammoni. Haqiqiy tuzatadi muxlis hech qachon. Misol uchun rost bilan yolg'onni ajrata olmaydi. Oddiy mahalla futboliga borsanglar yoki men ko'p viloyatlarda, masalan, vodiyda turnirlarga boraman.
havaskorlar turniriga. Stadion to'layotgan bo'ladi odam. Ba'zi chempion jamoalarimizning stadioniga buncha odam kirmaydi-da. Chempion bo'lgan kunida kirmaydi shuncha odamni. Lekin bir qishloqni jamoasi qaysidir yarim finalni o'ynayotgan bo'lsa, to'lib ketgan bo'ladi. Nima yetsa? Chunki unda ros. Unda hamma narsa qali g'urur ham bor-da. Tumanim yutsin, qishlog'im yutsin, yoki mana diyorim yutsin, sham turadi-da. O'shaning uchun boradi. Boshqa narsa futbol muxlisini stadionga yetaklab bormaydi. Stadion muxlisi, futbol muxlisi o'zi shunda ham zo'r futboldan tilzirda ko'ryapti. Undan juda xavotir olishmasin. Yevropa yetarlicha futbolni san'at darajasiga olib chiqib berib bo'ldi. Ko'raman desa tilzir bor demoqchiman-da, haqiqiy. U haqiqiy futbolni, ana shohona o'yinlarni kutib emas. Kimdir kimdirning ustidan bir mehnat qilib yutishini va shundan g'ururlanishni, faxrlanishni umid qilib boradi. Shuning uchun paxtakorda o'sha narsalar yillar davomida kesilganda, men o'zimcha shunaqa tahlil qildim. Va bunga ham poytaxtligi rol o'ynagan va poytaxt o'sha adaptatsiya, aralashuv, globalizatsiya shu narsalardan bari sabab bo'ladi, chunki yosh avlodda o'sha g'urur paydo bo'lishi kerak, u g'ururni shakllanishiga boshqa omillar kerak bo'ladi. Boshqalarda tayyor bu narsa bor. Biz otalarimizda mana shunaqa eski paxtakor bilan bo'lgan bo'lsa tuyg'ular, hozirgi avlodda ko'p ehtimol o'sha kelib chiqish bilan bo'ladi. Shunaqa. Rahmat. Yevropa 5-ligiga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi qismimizda Yevropa 5-ligi deyarli 5-likning deyarli chempionlari aniqlandi. Ayrim chempionlar. Hamma joyga aniqlandi. Hamma joyga aniqlandi chempion. Ulardan eng qiziqlaridan biri APL, albatta, APL haqida Arsenal bilan City oxirgacha nima kelishdi, oxirgacha to'g'ri kelishdi, o'shalar. APL. APL oxirgi paytda chempionlik uchun kurash bo'lyapti va Manchester City yutyapti. Kimdir, misol uchun APLni Pep o'zi APL-ku, Angliya Pep ligasi ham deb atashyapti-yu. Men uncha qo'shilmagan bo'lardim, chunki Guardiola har yili juda katta raqobat natijasida chempion bo'lyapti. Bu hazil ekan emas uni natijalari. 1004 ta chempionlikni Sir Alex Ferguson qo'lga kiritmagan, shu rekordni qayd etgan bo'lsa ham, buni mashaqqati jiddiy. U Bavariyadagi chempionligi yoki Barselonadagi chempionligidan bu joydagi chempionliklarni qadrlasa kerak ko'proq. Sababi chempionlik uchun da'vogarlar bu yili har holda so'nggi soniyalargacha 2 tur qolguncha 3 ta bo'ldi-da. Liverpool ham bor edi yaqinda. Men eslamayman, 3 ta jamoa bir 9-chi yilmi, 8-chi yilmi bo'lgan. U ham oxirgilarda tushib qolgan. Lekin shunda ham asosiy 2 ta favorit turardi-da. Bunda asosiy favoritda o'sha 3 tur oldin, 4 tur oldin hech kim aytmayotdi. Hatto Liverpoolda vaziyat ham yaxshiroq edi. Liverpool ko'proq agar hamma o'yinni yutadigan bo'lsa, Liverpool hozir bermasdi. Liverpoolda o'zi qoqilish bo'ldi, shuning hisobiga City o'tib ketib qoldi. Ke Arsenal ham yutqizdi. Lekin Manchester Cityning kattaligi, Manchester Cityning zo'rligi ham shundaki, mana shunaqa ozgina imkoniyat beradigan bo'lsa, keyiniga qo'yib yubormaydi. Keyiniga. Bu xususiyat ko'p ehtimol Guardioladan kelganda o'ylayman. Guardiola Barsada shunaqa mentalitet shakllantirgan. Men misol uchun La Ligani kuzatadigan bo'lsam, Barselona mavsum tugashiga 10 tur qolganda ozgina oldinga chiqib ketgan bo'lsa, chempion bo'ladi deb o'ylardim. Real shu bir narsa qiladi, qoqiladi deb o'ylardim. Faqatgina Zidane 17-chi yili o'sha gandikapni o'rtadagi farqni ushlagan oxirigacha, rotatsiyalar qilib turib, eng zo'r Real eng zo'r davrida deb o'ylayman 17-chi yil. Pik ham Chempionlar Ligasi ham La Liga yutilgandan keyin 2016 nisbatan Zidanda sal boshqacharoqdi. O'zi qishda kelgan, yanvarda keyin hali qura ham yaxshi chiqqan, o'sha paytda City bilan o'ynagan yarim finalda Ronaldo javob uchrashuvda o'ynamagan, musiqa eshitib o'tirgan. Bu yarim final emasdi. Lekin o'sha 17-chi yili birinchidan grantlarni yutgan Bavariya yana boshqalar juda qattiq tashlab chiqqan va chempionatda ham bermagan. Barselona bir marta qoqilgan, Neymar qizil kartochka olgan o'yini bo'lgan. Kimdir bilan o'ynagan edi esimda yo'q. Shunda yuta olmagan jamoa Real o'tib keta olgan va oxirigacha o'shagan. Bu xususiyat Realda emasdi o'zi, Barsada. Va ko'p ehtimol bunga ham Guardiolani ulushi ko'proq deb o'ylayman. City Bavariya ham shunaqa qilgan. Bavariya muddatdan oldin chempion bo'lardi. Shuning uchun ham
15 yillik faaliyetinde 12 marotaba chempion bo'ldi. 3 ta murabbiy uni yuta olgan. Bor yo'q 3 ta murabbiy. Dahshat natijada bu. Mourinho, Conte, qanday klub. Klub bilan oldingizda misol uchun yutqizmagan klubga. Shundan kelib chiqib Manchester City'ni chempionligini hali qadrini ushlagan holda gapirmoqchiman. Bu chempionlikni qadri baland. O'sha Serni United bilan chempionlik qo'liga kiritgan paytlardan ko'ra salmoqliroq, sababi bu paytda bitta raqobatchisi bo'lardi bo'lsa. Arsenal bo'lardi, qaysidir yili Chelsea bo'lardi, lekin Manchester United hamisha asosiy favorit bo'lardi. City'ga o'xshardi. Hozirgi City rolida Manchester United edi, lekin raqobat, misol uchun, ikkinchi eshelondagi jamoalar bor-ku. O'sha 6-chi o'rindan boshlanadigan jamoalarning ham saviyasi hozir APLda boshqa 6-chi o'rindagilardan o'sib ketib qoldi-da. Umuman, Aston Villa to'ramku, pastiga Chelsea 6-dan misol uchun, Manchester Unitedlar pastda yuribdi. Bular nimani hisobiga pastga tushib ketib qoldi? Jamoadagi muammolar ham bor, lekin hamma ikkinchi eshelondagi jamoalar tepadagilarga juda yaqinlashib qolishdi. Hozir Bournemouth bosh murabbiy Iraola juda ko'pchilik tomonidan taklif etilayotgan paytida Bournemouth top qo'ydi-da. Bournemouth Milandan olib qo'yishi mumkin hozir futbolchini. Inter demaymanu, Interga qo'y Chempionlar Ligasi uchun. Ko'rdik-ku, Aston Villa nechta futbolchini raqobatda normal chempionlik uchun da'vo qiladigan boshqa chempionatni klublardan olib qo'ydi. Shuning uchun APLning o'zi darajasi oshib ketdi. Darajani oshirganlar tepadagi Manchester City bilan Liverpool ham albatta. Chunki 97 ochko to'plab ham chempion bo'la olmasligi mumkinligini Liverpoolni ko'rdik. 86 ochko to'plab Arsenal chempion bo'la olmayapti. Vaholanki 86 ochko Sir Alex Fergusonning 7 ta chempionligidan kattaroq natija ekan. 7 ta chempionligidan teparoq natija qayd etib, chempion bo'la olmaydi-da. Bu APL va bu dahshatli monster borligidan. Lekin bu 89 ochkoni u haligi no name ligalarda emas, o'sha borgan sari siqilishib, hattoki championshipdan chiqadigan jamoa ham total ustunlik bilan o'ynashga ishtiyoqmand bo'lib chiqadi. Bernoulli shunaqa chiqdi, kompaniya boshchiligida. La ligalarda biz bilamiz, Katis hammasi shunaqa avtobus qo'yadigan jamoalar bo'ladi, o'sha qop ketadiganlar. Lekin Leicester, Southampton o'tgani tushib ketdi, ular futbol o'ynaydigan jamoalar edi. Na himoyaga yotib olib, qarshi hujumda hamma biladigan primitiv futbol emas edi-da. Shuning uchun ham APL hozir bilmadim bu ketishda nima bo'ladi. O'zi rostdan ham Superliganing o'rnini oladi. Yevropada Superliga qilishmoqchi edi-yu. Shuning uchun men shularni nima uchun aytyapman, men shu qozonni ichida Manchester City 4 karra chempion bo'layotganligi dahshatli natija, qo'rqinchli natija. Buni qadrini tushirmoqchi bo'lganlar xato qiladi. Buni qadrini tushirib, borsin kerak bo'lsa ko'rsin. 2-chi o'rinlar bilan o'lchasin, 3-chi, 4-chi o'rinlar bilan umuman top klub bo'lib turib, Chempionlar Ligasiga yo'llanma ola olmayotgan klublardan so'rasan, APL qanaqa har bitta uchrashuv finalga tengligida, har bitta uchrashuv. Lekin o'sha City endi 8 ta o'yini qoladigan bo'lsa, 8 ta o'yini yutsa chempion bo'lsa, 8 ta o'yini yutishini ko'ryapmiz-da. Har bitta o'yini finalga aylantirib olayotgan City. Shuning uchun Guardiolaga qoyil. O'sha ikki mavsum oldi Chelsea rahbariyatida o'zgarish bo'ldi va kecha xabar chiqdi, Pochettino ham klubdan ketish haqida. Chelsea haqida qanaqa fikrdasiz? Bir Telegram kanalingizda yozganingizni ko'rib qoldim. Palmer haqida. Palmer butun mavsumini bitta gol bilan narsa bo'ldi. Endi Palmer haqida gapiradigan bo'lsak, men u bolani hali darajasini bilmayman, to'g'risi Azarni birinchi mavsumdan solishtirib Azardan zo'r deyshyapti, Dragbani birinchi mavsumidan zo'r bo'lib chiqyapti. Faqatgina Lampard bilan teng deyilyapti. Men bu baholarni berishdan qo'rqardim, sababi u Manchester City'dan keldi. Qaysiki futbolni yanada yaxshiroq tushunadigan, tartibli va u yaxshi o'ynagandan keyin ketkazib yuborishdi-da. Agar shunaqa futbolchi Manchester City'dan ketkazib yuborilayotgan bo'lsa, unda qayerdadir baribir nimadir muammo chiqadi. U muammoni bilmayman, balkim chiqmas. Keyin u o'ta muammoli va tushunarsiz jamoaga keldi. Ya'ni futbolchilar shunaqa olib qo'yilganki, men Chelsea'ni o'sha paytda nimaga o'xshatgandim? Magazinga kirib turib, odam
bitta shim oladi, bitta tufli oladi, bitta ko'ynak, bitta kostyum oladi, bitta bosh kiyim oladi, to'g'rimi? Bitta paypa olib, ichki kiyimlar olib chiqadi. Chelsea go'yoki bitta do'konga kirib turib, 3ta kostyum olgan. Ko'ylak yo'q. Shim olgan, lekin paypa yo'q, tufli. Ba'zi narsalarni ko'p olib yuborgan. Ya'ni futbolchilardan kelib chiqayman, pozitsiyalarda qanot futbolchilardan, o'xshash futbolchilardan. Ularni bitta joyga navbat tiqib qo'ygan. Navbatma navbat turish kerak. Ba'zi chiziqlarda umuman shu darajaga tortadigan, Chelsea darajasiga tortadigan. Bu murabbiyning xatosi bormi? Yo'q, bu yillar davomida xaosni natijasi bo'lgan. Chunki oldingi rahbariyat Abramovich o'zi shunaqa jamoa tuzgan. Ya'ni biz Chelsea'ni nimasini farqli ko'rardik oldingi Chelsea. Chelsea'da istalgan murabbiy kelib turib ishlay oladigan tarkib bo'lar. Keladi. Tiqilo. Sababi ularda har yili murabbiy almashgandan, har bir murabbiy o'zini bitta ikkita futbolchisini qo'shgandan istalgan murabbiyga tayyor mental futbolchilar shakllanib qolgan edi. Bo'ladi-ku, misol uchun murabbiyga murabbiyni ko'ziga qaraydigan, murabbiy o'ynatib ketishi mumkin bo'lgan futbolchilar u joyda yasha olmasdi. Yorqin misoli Muhammad Saloh bilan Kevin De Bruyne. Ularga alohida parvarish kerak. Ularni alohida futbolni tushunish kerak. Keyin uni ochsa bo'ladigan murabbiylar kerak edi. Ularga o'sha murabbiylar chiqdi, qanaqa dahshat bo'lib ketishdi. Lekin Chelsea'da o'sha o'yin olmagan. O'ynam, rostdan o'yin olmagan. Chelsea'da tayyor futbolchilar olingan, nisbatan Real'ga o'xshab ketadi tizimi. Haligi rahbari ham hal qilishi Peresga o'xshagan katta shaxs o'tiribdi. Endi keyinchalik aralashmagan deyshadi, lekin Granovski yana siyosati olib borgan ishlari shunaqa ediki, murabbiy bu joyda birinchi raqam bo'la olmaydi. Ya'ni bir murabbiyga hech qachon qurmaymiz. Bizning futbolimiz mana shu futbol va kelib turib murabbiy faqat taktikani belgilab o'ynatish kerak bo'ldi. Ya'ni shunaqa edi siyosat. Bu ham o'ziga yarasha yondashuv. Shuning hisobiga u Chempionlar Ligasini yutib turardi. Chunki Chempionlar Ligasida shunaqa xarakterli jamoa bo'lish kerak. Shunaqa futbolchida bo'lish kerak. Bitta o'yinni hal qilib oladigan katta irodali futbolchida bo'lish kerak. Murabbiyni almashtirganiga shunaqalar qolgandi o'zi. Chempionatda misol uchun juda kam chempionligi. Misol uchun Mourinho chempion qilgan bo'lishi mumkin, Conte chempion qilgan bo'lishi mumkin. Mourinho chempion qilmagan, oldin qilgan. Shuning uchun men aytgan bo'lardimki, Chelsea'ning keyingi rahbariyati ham Abramovichdan ham battarroq yurish qildi va juda noto'g'ri transferlar qildi. Ya'ni bitta murabbiyga ishonib boshqa murabbiyni chaqirish. Tuchelga masalan transfer qilingan futbolchi tushunmay ham qoldi keyin. Ketgandan keyin Potter kelgandan keyin. Keyin Potter keldi. Ha endi mayli, endi Potterga o'xshagan futbol murabbiyni olib kelyapsanmi? Sen sabr qilishing kerak. Sababi ular tizimli futbol quradi. Tizimli futbol uchun hech bo'lmasa 2 yil olmay turish kerak. Manchester United ham Ten Hag'ni mana bu rassoy raddi balo natijalariga nima uchun rozi bo'lyapti? O'zi rozi bo'lgan shunga. Shu yo'lga kirgan. Endi chidashimiz kerak degan narsa bor. Shuning uchun chidayotgan bo'lishi mumkin. Men Manchesterdan birinchi iste'fo kutgan edim, Pochettino chiqib qoldi. Ha, endi Pochettino oxiri keldi. O'rtada Lampard top kelishdi. Mana shunaqa yana kashali bo'ldi-yu. Shu Pochettinoda mana bu ikkinchi qismidagi natijalari hurmati bo'ldi, vaqt beriladi deb endi ishongandim. Lekin Chelsea hali u yo'lga o'tmadi. Chunki Pochettino ham boya aytganimdek, bir martalik murabbiylar sirasiga kirib qoldi. U Tottenham bilan qilgan ishi u bir martalik ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Keyinchalik bari juda katta klubga bordi. PSG, ya'ni futbolchilar e'tibori bilan aytayapman. U yerda murabbiy juda ko'p o'zini yengish kerak edi, o'zgartirish kerak edi va yaxshi o'ta olmadi. U sinovdan o'ta olmadi va hozir Chelsea kelib turib, har holda yoshlarni xuddi Tottenhamga o'xshab turib, endi shakllantiradigan yo'lga chiqarayotgan paytida murabbiyni iste'fosini umuman tushunmayapman. Umuman bu ahmoqona yo'l deb o'ylayman. Mayli pullari ko'pdir, yana Pochettinoga tovon pulini to'lashar, keyin yana bir murabbiyni olib kelishar. O'sha murabbiy agar De Zerbi bo'ladigan bo'lsa, yanada hayratim oshadi. Brighton uchun Chelsea endi bir sog'in sigir bo'lib qoldi. Futbolchilarni ham Kaysedo, Palom, Piston nechtasini o'tkazishadi, shunaqa katta-katta pullarga, arzimaydigan pullarga va murabbiylarni o'tkazib kelishyapti. Potter misol, yana hozir De Zerbi keladigan bo'lsa, De Zerbi yomon murabbiy emas. De Zerbi hozir hammani e'tiborida. Lekin uni Bavariya ketishini men to'g'ri qabul qilaman. Bavariyada har holda tizimli futbol qursa bo'ladi. Uni futbolga yaqinroq.
lekin Chelsea'da darhol natija talab qiladigan biz bo'ldik-ku endi rahbarlar. Darhol natija talab qilinadigan joyda uni futboli bir chetda qolib ketib, butunlay boshqa narsalar so'ralishi mumkin-da, yomon tomoni. Va De Zerbiga yanada qiyinroq bo'ladi agar De Zerbi bo'lsa. Pochettinoning ikkinchi qismi baribir yaxshi. U Boxing Day'dan keyingi natijalari dan tepada faqatgina o'sha faqat o'sha davr hisobga olinadigan bo'lsa, Liverpool bilan Arsenal, Manchester City tepada bo'ldi. U 4-chi jamoa. Boxing Day'dan keyin jamoani o'nglay olgan baribir. Yaxshi katta o'yinlarni yaxshi o'tkazdi. Bitta uchrashuvdan tashqari. Shuning uchun ahmoqona yurish deyman. Agarda Brightonni olib keladigan bo'lsa, yana unga yo'l berishmaydi ertaga, yana qiynalishadi. Yana iste'fo, mana shuna qilib turib, bilmadim, 3-4 marta shuna davom etadigan bo'lsa, jamoa o'rtami yana klubga aylanib qoladi. O'zi, ya'ni mental bo'ladi-yu. Hozir hali ham Chelsea'ligini bilib turibdi, futbolchilar ham bilib turibdi. Masalan, uchun Nkunku shuncha joy so'ragan joyda Chempionlar Ligasida o'ynamasang Chelsea'ga keldi. Uni nazdida baribir top klubligi aniq. Lekin bu davomiy bo'ladigan bo'lsa, hech kim Barselonada ham shu jarayon bo'lib turibdi-ku. Barselona ora-orada xo'p chempion bo'ldi. Chempion bo'lganligi uchun, Chempionlar Ligasiga chiqqanligi uchun muxlislarni qaytarib oladi va u yer APL emas baribir. Har holda 2-3 o'rinni olish mumkin. Ya'ni Chempionlar Ligasisiz qolib ketmaydi. Shuning uchun Chelsea tushunmadim. Umumiy 5-lik chempionatlarda ayrim klublarni ko'rdi, kashfiyot bo'lib chiqdi. Bologna, Girona, Bayer yoki o'sha Fransiyadan Brest. Jamoalar, o'shalar haqida umumiy kashfiyotlar. Bayer ertagi, Girona ertagi deyishdi ko'pchilik. Endi baribir Aston Villa boya aytib o'tganingiz. O'zi har doim bunaqa jamoalar, kutilmagan jamoalar chiqib turib Chempionlar Ligasi ishtirokchisi bo'lib turishadi. Ularniki bir kichikroq ertakda endi baribir o'zini darajasidagi ertak. Misol Gironaniki nisbatan kattaroq, chunki Girona birinchidan chempionlik uchun da'vo qildi uzoq vaqt. Birinchi o'rinda uzoq vaqt kurashdi. Keyin mayli 3-chi o'ringa tushgan bo'lsa ham, lekin Barselonani 2 marta yutganligini o'zi juda katta xotiralarni qoldiradi bu yili. Gironaniki bir oraliqdagi ertak, ya'ni har yili bo'ladigan ertaklardan farq qiladi, lekin mutlaq ertak deya olmayman, sababi Bayer ertagi bor. Haqiqatan ham bu turibdi. Baloniyaniki 60 yildan keyin qaytganligi, chiroyli futboli, u ham hali otilib chiqadiganlardan bittasi. Motta mana ketyapti, Motta bilib turibdi, balkim bu yildan keyin imkoniyati bo'lmasligi mumkin, Juventusga o'tmoqchi. Balkim efirga chiqayotgan payt Juventusga o'tgan ham bo'lar Allegrini o'rniga. Yoki Brestniki bilmadim, yani Brestni men jamoa sifatida bilaman, ba'zi o'yinlarini ko'rganman ham. Juda ko'p qanotlardan to'p uzatiladi, bosh bilan yaxshi o'ynaydigan futbolchilar bor, juda ko'p shuna gollar urgan. Birinchi davrada ko'p pressing qildi, lekin ikkinchi davrada kuchi yetmadi. Ammo 3-chi o'rinni olib qo'ydi oxirida, o'sha Lilni sovg'asi bilan 3-chi o'rinni oldi, Chempionlar Ligasining guruh bahslarida o'ynaydi. Lekin muammo Gironadan farqli, yana Baloniyadan farqli, Bayernni gapirmasa ham bo'ladi, Bayernda murabbiy qoldi. Kattaroq Brestda, chunki Brest moliyaviy tomondan Fransiyaning 13-chi yo 14-chi jamoasi ekan. Bu 18-talik jamoalar ichida juda yomon ko'rsatkich. Ertaga juda ko'p futbolchilarni bar sotadi. Men u Chempionlar Ligasida qanaqa ishlaydi bilmayman. Hatto sport direktori ham ketar ekan. Sport direktori ketdi degani, u sport direktori bilan juda ko'p futbolchilar ham boshqa klublarga ketadi degani. Chunki sport direktoridan so'raladi, u bir loyihani ko'tarib yuradigan mutaxassis bo'ladi. O'shaning uchun Brest xuddan bir marta nam chiqib turib, Yevropa Ligasiga chiqib turib yaqinda dabdalashib ketdi-da. Fransiyada shunaqa, Fransiyadagi moliyaviy tomoni yaxshi bo'lmagan klublar, o'zimizni Lens ham misol uchun chiqdi, Chempionlar Ligasida o'ynadi, lekin mayli juda sharmanda bo'lmagandir, lekin musobaqani tark etdi-da. Keyingi yilga moliyasi ko'tarmaydi. Keyingi yil boshqa jamoa bilan yanada kattaroq nufuzli turnirlarda ishtirok etish kerak bo'ladi. Bu qiyin. Shuning uchun bularning ichida men keyingi yil Brestga achinaman. Gironani albatta kuzatamiz. Girona qiziq, chunki Girona butunlay bir boshqacha futbol taqdim etdi. Baloniyani ko'rmayman, sababi unda Tiago Motta bo'lmaydi. Mana shunisi yomon. Bir jamoada moliyaviy tomoni ko'tara olmaydi, futbolchilar ketib qoladi va bo'lib ham Chempionlar Ligasida bir joyi band qiladi yomon tomoni. O'tgan yilgi jamoa bo'lmaydi-yu baribir. Baloniyada bo'lsa ajoyib murabbiy bo'lmaydi. Shunisi bilan yoqimsiz ko'rish. Masalan, Baloniya agar Tiago Motta qolganida boshqacha ko'rishim mumkin edi.
Bayer, mana Bayer haqiqiy erkagi. Bayer nafaqat mana shu qo'rqinchli natijalar qayd etdi. Hozir Treble ham efir ketayotgan paytda bilmayman nima bo'ladi. Treble ni ham mag'lubiyatsiz qo'lga kiritishi mumkin. Masalan, penaltilar seriyasida yutqizib qo'ygan taqdirda ham mag'lubiyatsiz seriya hisoblanadi. Bu o'zi favqulodda 50 yil, 100 yilda ham takrorlab bo'lmaydigan natija qayd etyapti. Treble agar mag'lubiyatsiz yuta oladigan bo'lsa, o'zining ham kubogi bor, kubokni yutsa kerak ko'proq. Kaiser Slautern bilan o'sha pastki liga vakili bilan bu o'zi zo'r natija bo'lib turganda, Xabi Alonso mozida ham zo'r futbolchi bo'lgan, ham taniqli bo'lgan, Toni Kroslarga o'xshagan futbolchi bo'lgan. Shunaqa futbolchi, shunaqa simo bemalol ishonch bildirib, top klublarga ketishi mumkin holatida yana bir yil qolayotganligi bu murabbiyni haddan tashqari o'ziga bo'lgan ishonchini ham ko'rsatadi. Ya'ni bir to'g'ri qilyapti hamda bir tomonda agar ketsa, hozir Liverpulga deylik borganda, Arne Slotni o'rniga olinganda, men ishonchim komil, klubni ishini qila olmasdi. Birinchi yil qila olmasdi. Liverpul muxlislari 7 yil, 8 yil oldingi Liverpul muxlislari emaski, 2 yil, 3 yil kutishsa. Hozir kutadigan paytda, lekin Liverpul muxlislari kutmaydigan holatga olib chiqib qo'ydi klub. Juda yomon shu narsa. Mana Manchester United ham har doim shunaqa bo'ladi-yu. Har doim da'vo qurishadi, har doim kutishmaydi, har doim murabbiy 2 yil, 3 yil ish narsa qilmasa ketadi. Liverpulda klub kelgan paytda baribir qisman tarkibi ham hamma joyda chiqdi-yu. Bentekelar bilan o'ynagan bir g'alati tarkib. O'shalar bilan boshlaganda, unda muxlislari ham, boshqalari ham hamma narsa rozi, Suaresga ketib qolgan paytlari, anaqa ketgan, Coutinho ketgan paytlariga to'g'ri kelgan. Shunga men aytamanda, Bayerdan agar ketib o'sha yerga borganda birinchidan natija qila olmasdi, reputatsiyasi buzilardi. Uni keyin top klublar chaqirarmi, chaqirmasmidi, haydalish ehtimoli bor edi natija bo'lmagandan keyin. Hozir esa nima qiladi? Hozir Bayer bilan Chempionlar Ligasida muvaffaqiyatli ishtirok etishi mumkin. Men nazdimda shunaqa. Chunki Bayerda futbolchilar endi murabbiy ketayotganligi uchun ham ketmaydi. Maksimal saqlab qolishga harakat qiladi. Oila bo'ldi va murabbiyi ular uchun qolayotganini ko'rayotgan futbolchilar menimcha ketmaydi. Buyur, murabbiy uchun ham qoladi. Ha, keyin unaqacha dahshatli o'yinchilar ham emasdi. U rostdan ham bir murabbiy klubi va Chempionlar Ligasida muvaffaqiyatga erishadigan bo'lsa, ham bir yilni o'tkazib olish mumkin. Mayli, qanaqa natija qayd etishi qiziq emas. Deylik Liverpulga bormoqchi bo'lsa, planda Liverpul turgan bo'lsa, Liverpul bitta murabbiyni ko'radi va keyingi yilga muxlislar nisbatan tayyor bo'lib qabul qilishadi. Hali 2-3 yillik kutadigan holat. Bo'l tushunishdi. Klub kelmaydi, klub bo'lmaydi, bunaqasi bo'lmagan. O'zi rostdan ham bunaqasi bo'lmagan. Rozi bo'lgan holatida boradi. Bitta quyon, bitta o'q bilan ikkita quyonni urib turibdi. Yoki Realda ham murabbiy bo'lishadi. O'sha 1 yildan keyin Ancelotti 1 yil yana shartnomasini uzaytirdi. Realga bemalol kelishi mumkin. Agarda Chempionlar Ligasida yaxshi natija qayd etadigan bo'lsa, deylik Realni chiqarib yuboradigan bo'lsa, tayyor bo'lib keladi. La Liga haqida u yerda Real uchun bu yilgi, bu mavsumda Barselona deyarli raqobat qila olmayapti. Real o'ziga raqobatni menimcha Yevropada Manchester City bilan ko'rdi desak bo'ladi bu yil. Barselona haqida umuman shu Realga raqobatlasha olmayotganligi haqida. Endi hozirdan turib shunaqa deyapmiz-u, lekin mavsumni o'rtalarida Barselona raqobatlashayotgan edi. Barsa menga transfer oynasi yopilayotgan paytda Real bironta darmal hujumchi ola olmagani, keyin saldan keyin ikkita himoyachi jarohat olib, darvozaboni jarohat olgandan keyin himoyachi uchun ham qishki transferlarda sahnaga chiqmaganligi ajablantirgan. Keyin tushundim, bu narsani Ancelotti muvaffaqiyatli bosib o'tishiga ishontira olgan rahbariyat. Agar kerak bo'lganda kerak bo'lgan, o'sha nacholar bilan chiqib ketamiz degan. Chiqib ketdi, chiqqanda ham dahshatli chiqdi. Men uchun masalan Bayer hozir bir o'nlik qiladigan bo'lsam, kashfiyot jamoalarda albatta Bayer birga qo'yishim mumkin. Lekin umumiy nomlarni hisobdan chiqarib turib, nomlariga qaramasdan turib qilingan ish bo'yicha men Real Madridni birinchi o'ringa chiqarardim. Chunki Realda 37 ta jarohatdan keyin darvozabon Kurtuadek darvozabondan ayrilgandan keyin o'rniga olib kelingan darvozaboni ham muvaffaqiyatsizlikka uchragandan keyin ikkita markaziy himoyachisi chiqib turibdi. Rudiger 3-chi darvozabon sifatida olib kelingan. El Clasico'da 3 ta himoyachisi, himoya chizig'ida o'ynayotgan futbolchi yarim himoyachi edi.
bitta nominal himoyachi o'ynadi. Qolgan futbolchilarni yarim himoyadan tanlab turib o'tkazdi. Shuning uchun Real, hani ruscha aytganda kolossalna deydi, juda katta ish qildi. Men Ancelottining gapiga qo'shilaman. Ko'pchilik menga qo'shilmadi boshqa dasturlarda. Eng zo'r murabbiylik mavsumim debdi. Eng zo'r Milan, Milanda ham bu paytda Kaka, Shevchenkolar bo'lganda endi bir juda kuchli tarkiblarni jarohatsiz olib borgan finallarga yoki boshqa narsalar. Ammo bu yili u qilgan ishi muammolarning ustida. Ya'ni har doim o'xshatamiz-ku Rodgers gapini. Samolyotni havoda uchib ketayotgan paytda remont qildi. Faqat o'sha yerda remont qilish imkoniyati bor edi, boshqa iloji yo'q edi. Shuning uchun Realni birinchi o'ringa qo'ygan bo'lardim, lekin bu shakllanib bordi. Bu hozirgi kundan turib aytadigan bo'lsak, zo'r deyishim mumkin. Lekin uni o'sha kunga qaytib tahlil qiladigan bo'lsak, Real muammolarini o'z yo'lida hal qildi. Bunaqa tugashini bilmasdi ham, deb o'ylayman. O'sha paytda qizig'i menda Barselonada imkoniyat ko'proqdek tuyulgan edi. Sababi Felix bilan Joao Kanseloni olib kelganda normal futbolchi Ilkay Gundogan keldi. Zo'r, zo'r transferlarda. Agar Barselona, endi Barselonani ham sindirib qo'ygan narsa, ancha orqaga tortgan narsa jarohatlar bo'ldi. Lekin xuddi parallelida Real shundan chiqib ketdi-da. Endi bemalol Xaviga ham, uni shtabiga ham e'tiroz bildirishga sabab top berdi bu tomon. Masalan, Manchester United bosh murabbiyi ham Ten Hag ham juda ko'p jarohatlar va jarohat olgan futbolchilar ham uni futboliga daxli bor futbolchilar. Ya'ni o'sha Lin aniq bor-ku, Argentinali Lisandro Martinezlar ham keyin oldinda o'ynagan yana bitta futbolchi olingandi-yu. U ham Argentinali. Yo, Argentinali emas, boshqa. Otdi ham emas, chiqib qopti bor. Tayanch yarim himoyachisiga olingan. O'shalarning hammasi o'ynamadi-da butun mavsum. Va Manchester Unitedda yagona o'zini mana shu Ten Hag futbolda yaxshi tutadigan Luk Shou ham butun mavsum o'tkazardi. Qolgani u himoyalanadigan oldinga butun chiziqlar chiqqanda oldinga chiziqqa chiqmaydigan futbolchilar qolib ketdi va ularni chiqishi xatarli. Undan shu tur va shu futbol uchun olib kelingan anani DX rolda qolib ketdi. DXni ishlarini qilishga majbur bo'ldi. Shuning uchun ham eng ko'p save ananida de majbur bo'ldi. Juda ko'p zarbalar yo'llandi unga. O'sha zarbalarni foizdan ko'p o'tkazardi, lekin zarbalar ko'p bo'lganligi uchun save ham eng ko'p bo'lib qoldi. Ten Hag mana shu tomondan o'zini oqlay oladi. O'shaning uchun ham menimcha imkoniyat berishyapti deb o'ylayman. Ajaxda qilgan ishlarni baribir qiladi deyishyapti. Balki iste'fosi ham bo'lishi mumkin. Barselonada mana shu muammolardan chiqib ketishda menimcha Xavini ozgina aybi bor deb o'ylayman. Qaysiki Xavi haddan tashqari Barselonani yaxshi ko'radi va Laportani haddan tashqari ko'p yopdi aybini. Va o'shanga yarasha natija oldi. Chunki intervyular Barselona haqida gapirilganda ko'proq intervyular gapiriladi. Bir-biriga ters intervyular, bir-biriga qarama-qarshi gaplar, kechagi gap bilan, mana o'zimman Laportani ham intervyularga qaraydigan bo'lsa, bizda oltin to'p oladigan yigitlar deyapti. Yamal chiqib qoldi baxtiga bugun. Kubarsi kelasi chiqib qoldi. Lekin qolgan olingan futbolchilar effekt bermayapti. Jarohat, jarohat olgan futbolchilar ham markaz futbolchilari bilan markazsiz o'ynashiga to'g'ri keldi. Keyin Busquets ketib turib o'rniga olinayotgan futbolchi yer bilan osmoncha farq qilishi muxlislarda savol uyg'otadi. Qiziq endi hali juda ko'p savollar rahbariyatga berilishi kerak edi. O'sha rahbariyat ko'proq populistik. Oldin bu populizmi ishlagan sababi Messi, Iniesta, Xavi chiqib kelgan va bu yerdan Pep Guardiola butun bir futbol g'oyalari bilan kirib kelgan paytga to'g'ri kelgan. U zo'r ko'rinib qolgan. Laporta balkim xalaqdan bermagandir ularga. Lekin Laporta aslida o'zini ulushi bilan ko'proq Barselonani qutqarib qolmagandi-da. Ozgina bir yil, birinchi yil deylik qilgan ishi Guardiolani bosh murabbiy qilganidir. Shu yosh, hali hech qayerda ishlamagan murabbiyga imkoniyat berganidir katta klublar ishlab. Buni e'tirof etamiz. Lekin ko'proq ishni baribir rahbariyatdan ko'ra futbolchilar va murabbiy qilganda o'zi. Mana hozir rahbariyatni ulushi chiqish kerak bo'lgan paytda uni yuzini ko'rib turibmiz, ahvolini ko'rib turibmiz. Xaviga shunchadan beri yalinib kelayotgan odam Xavi bir marta haqiqatni gapirgandan keyin insaytlar ham bekorga chiqmaydi. Men o'ylaymanki, xabarlar, mish-mish xabarlar
tagida bir qanaqadir asos bo'ladi. Chunki yolg'on butunlay yolg'on chiqarishmaydi-da. Ozgina haqiqat. Yoki butunlay yolg'on chiqsa ham u rivojlanmaydi. Rivojlantirib bo'lmaydi, tek yo'q narsa. Lekin nimadir bo'ladi, bo'rttirish bor endi. O'sha tomondan Barselonadagi asosiy kamchilik Laporta deb o'ylayman va keyingi yildan boshlab turib endi Laporta ayblarini Bartomeuga to'nkashga ham haqqi yo'q. Chunki uni davri o'tyapti, ancha yil ishlab qo'ydi. Xavini agar hay deydigan bo'lsa, Xavi ketish kerak deb o'ylayman. Bo'ldi, ishlamaslik kerak. Xavi nima dedi? Tinimsiz Barselonani top klub deydigan, tinimsiz hamma narsasini yuqori saviyali deydigan Laportaga oyna tutdi-da. Laporta Xavini Ancelotti bilan, City bilan, Klopp bilan, mana shu katta-katta murabbiylar bilan jangi itarib yubordi o'zi. Sen shular bilan olishing kerak dedi. O'zi sharoit qilmayotgan holatda olib kelayotgan futbolchilari Lewandowskiga to'lanayotgan pullar, qari futbolchiga to'langan pul g'alati. Pullarda ham ko'p gap bordi. Tashadi va Xavi uni o'zini, Laportani o'zini Peres bilan, Manchester City grup bilan mana raqobatlashing dedi. Chunki shuni da'vo qilib kelyapsiz deb turib, uni o'sha maydonga itarib yubordi. U maydonga tayyor emas. Unda asl yuzi ko'rinib qoladi. Asl yuzi ko'ringandan keyin jahli chiqib, murabbiy izlashni boshladi. Bari qoldiradi bu o'ylayman. Chunki Barselonaga hozirgi kunda sog'lom murabbiy kelmaydi. Chunki muammolar bir turda. Gap Barselonada emas. Barselona yaxshi ko'radi ko'pi. Barsa uslubini yaxshi ko'radi, hurmatini joyiga qo'yadi. Shuning uchun ham hali ham futbolchilar kelyapti, hali ham o'sha libosda o'ynashyapti. Ilkaygun degan Bernardo Silva ham o'tsa kerak. O'sha yoshligidagi xotiralari o'sha Barselona muxlisi bo'lib qolganini hisobiga kelyapti. Lekin bu qachongacha ishlaydi? Manchester Unitedda ham uzoq yillar ishladi, baribir ishlamaslik davriga keldi-ku mana. Kim kelsa kelyapti. Kim ketsa ketyapti. Shunaqa davr ham boshlanadi, shuning uchun rahbariyat sal o'zini o'ylamasa, adekvat yondashmasa, hadib murabbiyni o'qqa cho'qqa tiqib yubormasa, ishlasa bo'ladi, sekin-sekin rivojlanishga ham biroz bo'lish kerak. Kecha yana bir xabar chiqdi, ko'pchilik uchun Kroosning ketishi haqida. Kroos. Endi Kroos o'zi yaxshi o'zini yaxshi karyera paytida ketmoqchi, Zidanga o'xshab deyshatdi. Zidanga o'xshash joylari ham bor. Zidan o'zi asli 34 yoshida Zidan chempionatda zo'r o'ynamagan. Jahon chempionatiga chiqib turib zo'r o'ynagan. Futbolchi o'zini potensialini biladi, imkoniyatini biladi. Menimcha hozirgi Kroos o'sha Zidandan ko'ra yanada o'ynay oladi. Chunki hozir meditsina rivojlandi, o'zgardi, yoshda ham yuqorilashdi-yu. U Kroosdan ko'ra, chunki butun mavsum davomida Chempionlar Ligasida, chempionatda eng ko'p o'ynagan futbolchilardan biri bo'ldi. Faqat Kroos boshqa tomonni hisobga olyapti deb o'ylayman. Zidan charchagandi ozgina. Shuning uchun ham ketgan. Shuni aytmoqchiman. Kroosda charchoq yo'q, Kroos bu yil nima uchun o'ynaganini bilib turibdi, adekvat qarab turibdi. Bu yil u juda ko'p jarohatlar borligi uchun majbur bo'ldi. To'g'ri, pikda o'ynadi, lekin bu Real keyingi yili bir yil shartnoma beradi. Lekin kerak paytda biz baribir yoshdagi umid qilamiz, yoshdan o'ynatamiz. Zaxira o'rnida qolib ketadi. Ha, o'shani o'yladi. Shu tomondan to'g'ri yondashdi. O'tgan yil ham ketib yuborish mumkin edi. U qaradi, qarasa vaziyat bor, hali o'ynasa bo'ladi, boshqa qiladi. Modric misol uchun topa olmayapti o'sha nuqtani. Modric Kroos boshqa-boshqada endi o'zi mentaliteti ham, millati ham, yondashuvi ham. Keyin Kroosni o'zini gapirib qo'ygan gaplari bor. Real Madrid tan ketaman, bo'ldi, menga boshqa jamoa bo'lmaydi degan. Bu baribir yuqorilikni da'vo qilish. Ikkinchisi o'sha Vega degan futbolchi, yosh futbolchi Seltadan o'tdi-yu anaqaga, Saudiya Arabistoniga ketdi. Shunda uni jahli chiqib bergan gapi bor edi. Endi yoshlar ham ketishi noto'g'ri, u karyera qilish kerak boshqa degan, buni hayt qilib tashlashgan juda ko'pchilik. Bu indamagan, javob bermagan. U o'zi Saudiya Arabistoniga o'sha intervyuni bergandan keyin men ketmaydi deb o'yladim. Bu unaqa darajaga tushmaydi deb o'ylagandim. Endi men hamma Saudiyaga ketgan futbolchilar darajasida tushgan demayman. Ularni har xil hikoyasi bor, kimdir pul, masalan Ronaldoda pul emas deb o'ylayman. Ronaldoda ko'proq 2026 yilgacha qayerdadir mashg'ulot qilib turish kerak. Baribir jahon chempionatida Messidan keyin borishi kerak. U kasal endi, iloji yo'q, uni xayolida shu narsa qolib ketgan. U qaragani sayin fizikasi minus tomonga ketgan taqdirda ham uni bilamiz-ku endi. U
خسته دو سین بار داد بودیم. شون چون یورت خیلی پول باشه آرایش بیاد. کروس هست عین پول قسم نهایت بود. یاشتر بار مسیح کرد. شون دن که اونو من شون قرار قبول کردم. عجب لام من. چون چه از جدی اینتلیکتوال جدی فکر لیگید. تویتر لریم اخترارم جدی زور یازده. سویالی علی سرکازم لره. شه برزیلیک رونالدو بله یازش کنه مشهور بگن که. Germaniyani Braziliya 7-1 yutdi. 7-1 ga jang chiqdi. Undan oldin 2002-yili Braziliya yutgan Ronaldo 2 turga finalda. Bu Germaniya terma jamoasi o'shanda jahon chempioni bo'lgan, o'ynagan. Qaysidir yilni 2018-yil kirib kelganda 2018 1 bilan 8. Ha, 17 ekan. 1 bilan 7 ni o'sha bayroqlarni qo'ygan. Cross. Keyin Ronaldo tagiga boshidagi 2000 bor-ku, 2000da 2-0 da qo'ygan. O'zi o'ynagan 2002-yildagi final. Shuning uchun sifatli va shaxs sifatida ham katta murabbiy bo'lishi ham mumkin bo'lgan odam. Men ajablanmadim. Hali bo'ladi, o'zi krossdan kutamiz. Ha, bu krossning harakati. Murabbiy sifatida qaytish ham mumkin-ku. Ha, murabbiy sifatida. U qo'li bilan ko'rsatib o'ynaydigan futbolchilik kelajakda murabbiy bo'ladi. Guardiola ham qo'li bilan ko'rsatib o'ynagan. Busquets ham murabbiy bo'ladi deb o'ylayman. Pirlo ham mana murabbiy bo'ldi baribir. O'rtada o'ynab boshqarganlar o'zi hayotida murabbiy bo'lganda. O'sha Modrich ham Bavariyani yutgan o'yinda hech qanaqa taktik ko'rsatma bo'lmagan ekan. Rüdiger chap qanotdan pas berdi-yu gol urgan payti Xosela. O'sha chapga odam ko'payib bitta joyda ko'payib ketgan Rüdiger o'rtadan borib o'tgan paytda shu videosini ko'rdim-da. Antonio degan narsa chapga o'tdi. Hali hujum boshlanmasdan oldin. Ya'ni balans qilgan. Mayda bitta joyda odam yo'q. Va o'sha o'sha joyga yetib ketdi. Nacho o'rtadan olib keldi, keyin Rüdigerga berdi. Murabbiyda maydonda yurgan murabbiyani ota o'g'lan Chilotini ham kerak yo'q o'sha paytda. Chunki futbolchilar vaziyatni ham hal qilib ketish kerak. O'zini ham qanaqadir qarori bo'ladi o'sha o'rtada. Shuning uchun bular o'zi noyob futbolchilar. Biz Chempionlar Ligasi asosiy o'yinlardan City Real bo'ldi va unda Pep nima evaziga ancha o'tdi yutqazdi deb o'ylaysiz? O'zi o'tgan yilgi o'yinlari bilan bu yilgi o'yinlari o'xshash bo'ldi. Ya'ni o'tgan yili 1-1 bo'lgan Santiago Bernabeu'da, keyin Anfield'da 4-1 bo'lgan. Bu yil ham 3-3 bo'ldi birinchi o'yin. Lekin keyingi o'yin ehtiyotkor o'yin bo'ldi. City'dan ham hatto ehtiyotkor o'yin bo'ldi. Nimaga bunaqa bo'ldi? Nimaga takrori bo'lmadi desa, birinchidan Real yetarlicha saboq olgan, Ancelotti tushungan, boshqargan. Ani 1-1 bilan 3-3 farqi bordi. 1-1 bu bitta golga bitta javob berish. Real birinchi urgan, adashmasam Vinicius uzoqdan urdi, keyin De Bruyne uzoqdan gol urgan, Courtois'ga. Bo'ldi, bitta gol va ular qaytishgan. Nisbatan ehtiyotkorlik, lekin 3-3 da ko'p voqea bo'lib ketdi. Birinchidan boshida City gol urdi, keyin Real comeback qildi, 2-1 qilib oldi. Keyin City ham o'ziga kelib turib, City hamda Guardiola bunaqa xaos o'yinni xohlamaydi. O'zi tabiatan xohlamaydi. U xaos bo'ladigan bo'lsa, Real boshqaruvga o'tib qoladi o'yin. U maksimal aniq tiniq kechayotgan to'p nazorati Manchester City'de bo'lgan o'yinni xush ko'radi. O'sha xaos tomoniga o'tib ketadigan bo'lsa, darhol men o'zini uslubiga o'tib oladi. O'shaning uchun Pep Guardiolaga shu 3-3 yomon ta'sir qildi deb o'ylayman. Shuning uchun hattoki hujumkor futbol qilgan bo'lsa ham ehtiyotkorlik rejimida o'ynadi. Men bitta misolni ko'rdim. Juda ko'p qarshi hujumlarni Manchester City qarshi hujum variantida yakunlamagan. Realni ko'p futbolchi qaytib olishigacha kutgan. Nimaga kutgan? To'pni yo'qotish riski juda kam berilgan. Murabbiy tomonidan risk deyarli to'xtatilishi kerak. Shuning uchun ham De Bruyne'ni olinishi uncha fojiali deb hisoblanmadi Guardiola uchun. Guardiola Manchester City'de eng ko'p to'p yo'qotadigan futbolchi bu De Bruyne-da. U risk qiladi, tavakkal oshiradi, chunki unda anaqa bor, ijodkorlik bor. Qolgan futbolchilar nisbatan robot. Va ular maksimal bexato o'ynash kerak. Bexato o'ynashni bo'yniga qo'yib qo'ygandan so'ng qarshi hujum o'xshashi ham mumkin, o'xshamasa bu jamoani qarshi hujum bo'lib ketib qolishi mumkin. Realni qarshi hujumdan o'ta qo'rqdi.
Shuning uchun o'zi aslida Guardiola ham qo'rqoqroq futbol o'ynadi. Men darvozani oldiga borib olgan bo'lmasin, boshqa qilmasin. O'sha qarshi hujumdan kelib chiqyapman. Real esa meni hayron qoldirgani, birinchi Real bitta boshda borib turib gol urib qo'ydi. Bu ham rol o'ynaydi, ikkinchi guruh ham. Va haddan tashqari ko'p vaqt himoyalan. Ancelotti ham o'yindan keyin aytdi-yu, biz 65-70 daqiqalargacha himoyalanishni planlashtirgandik, lekin bu tugamadi dedi. Tugamaganini hisobiga Realdagi juda yotib olish, avtobus xunuk ko'rindi. Bari muxlislar hech bunaqa narsa ko'rmaydi. O'tgan yil 2 yil oldin Liverpulga yutqizganda ham himoyaviy o'ynagan, lekin qarshi hujumlari bo'lgan, birinchi goldan oldin gol urmoqchi bo'lgan, gol o'tkazib olsa yana uradigan Real edi, u ma'lum edi. Bunda endi qamal bo'lib ketdi, boshqa bo'lib ketdi, ammo yutqizishining asosiy sababi baribir risk ko'proq qilish kerak edi deb o'ylayman. Bittagina risk qiladigan xaos futbolchi tushgan edi, o'shandan keyin gol tug'ildi. Doku tushgan edi. Jeremy Talepartish o'ynaydi, Real o'ynaydi. O'shaning hisobiga bitta hudud ochildi, gol urdi. Qolgan payt hech narsa qila olmayotgan edi. Men o'sha XG'larda ham 0.7, 0.8 bo'lib yotgan edi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu uchrashuvda haqli yutqizig'i bo'ldi Guardioladan. Chunki Chempionlar Ligasini finalga chiqadigan jamoa qattiqroq o'ynash kerak. Ayniqsa Real bilan bo'layotgan o'yinda biladi, istalgan paytda qarshi hujumi bor jamoa, istalgan paytda birdan tirilib oladigan, mental 15 daqiqada o'zgaradigan jamoaga qarshi shu vaqtda uyg'onib qolmasin deb ham o'ynagandek tuyuldi. Shuning uchun men Cityga achinmadim. Lekin Cityning futboli eng kuchli futbol, zamonaviy futbolda buni tan olamiz. Ammo bittalik o'yinlarda Realni yutish uchun agar jamoa risk qilmasa, ko'proq xaosni vujudga keltirmasa foydasi yo'q, qiyin. Bavariya ham ko'rsatdi-yu. Darhol himoyaviy uslubga o'tgandi. Xaos bosim natijasi yanchib tashadi. Hosil bo'lmas boshqasi ham urib ketaverardi. O'sha joyiga boradigan hujumchini tushirardi. O'shaning uchun mana bu Dortmund ham juda ko'p risk bilan finalga chiqdi-da, bo'lmasa Atletico hamda PSG'ni yutish osonmi? Shuncha vaziyatlari bo'ldi, boshqa bo'ldi. Lekin o'sha birinchi golni urish uchun oldinga chiqish kerak u jamoa. Oldinga chiqyapti, qarshi hujumlardan foydalanyapti. Tasodifroq u Chempionlar Ligasi, lekin baribir bu tasodiflarda ham haqiqat bo'ladi-da. Shuning uchun Real bilan Borussiyani finalda ko'rishimiz juda bir fojiali emas o'zi. To'g'ri ham bo'lishi mumkin. Ko'pchilik finalda Realni ustun qo'yishyapti. Ustunligi aniq. Borussiyada qarshilik bo'lmaydi, yaxshi. Bo'lishi mumkin, lekin finalda bilmadim. Bu hammani gapi, ertaga misol uchun Xoseluga o'xshab turib, gapi chiqmadi, mana deyishlari mumkin u. Lekin o'sha paytda o'sha muxlis ichidan ham Xoselu xuddi shunaqa taassurot uyg'otgan. Xoseluku endi men uni ustidan Real futbolchilarni o'zlari ham kulayotishdi, bitta video ham tarqadi. Misol uchun finalda asos tarkibni tushirmaydida Xoselu, tushirmasa kerak deb o'ylayman. Xoselu ikkinchi bo'limda mana shunaqa u yerda Realni haddan tashqari oldinga chiqib haligi himoyachilari ham hujumchiga aylangani. Bittasi kimdir gol uradi, to'rtta hujumchi bo'lib ketgandan keyin bittasi uradi. O'sha Xoseluga nasib qildi, gap yo'q. O'zini vaqtini bildi, topdi. Shunga yarasha mukofotlanyapti, lekin u baribir Real Madriddagi Eldor Shomurodovni 4dan 1 qismli 6 million bo'lsa, Eldor Shomurodov transfer marketdagi bahosi buniki 1.5 million dollarda. Eldori 4dan 1 bo'lgan hujumchi sifatida olib kelingan. Boshda hamma tanqid qilgan, nima bo'lsa bu Xosel, Xosel o'tgan yil gol urgan. Qarshi hujumlarda qochib ketib, boshqa qilib turib uradigan futbolchi yomon emas. Lekin balkim o'sha Real mentaliteti ta'sir qilib turib, futbolchi qanaqadir kattargan ham bo'lishi mumkin. O'sha lahzalarda shunaqa-yu, endi Real kelgan futbolchi darvozada ko'pchilik bo'lim ham kutishyapti, oxirgi o'yindagi 10ta 15ta sefdan keyin Kurtua ham kutishyapti. Sizning chekim turishingiz. Men Kurtua turadi deb o'ylayman va buni tabiiy qabul qilaman. Chunki ba'zi joylarda ko'rdimda Kurtuani turishi noinsoflik, shuncha Lunin olib chiqdi deyishyapti. Real unaqa insof, noinsof degan so'zlar bilan gaplashmaydi. Chunki kim darvozabon mashg'ulotlarda aniq tiniq darajasi ma'lum bo'lgan futbolchi. Qolgan chiziqlar otib yuborishi mumkin Xoseluga o'xshab turib, lekin darvozabon aniq bilishadi. Men misol uchun bir marta nima uchun O'tkir Yusupovni terma jamoaga olmaysiz deganman. Futbol plusda Abramovda
O'tkir Yusuf yaxshi porlashi boshlagan, yaxshi o'ynayotgan paytlari. Mana keyingi murabbiylar oldi-ku uni. Lekin o'shanda so'raganimda Abramov aytgandiki, "Men uni bilaman" degan. Endi bilishingiz yetarli emas deb boshqatsa, yo darvozabonlarni bilish yetarli degan. Endi bu ham primitiv baho berish. Darvozabonlar ham o'sadi, qaysidir joyda o'zgaradi, lekin ularning sekinroq bo'ladi. Ularni mashg'ulotda aniq bittasi kuchliligini, bittasi kuchsiz, undan kuchsizligini bilishadi. Keyin Kurtua finallarda o'ynagan, hayajoni yo'q. Kurtua uzun, juda ko'p seyflari. Birga bir chiqqanda raqib nima qilishini bilmasdan turib, qoqiladi, bir narsa bo'lib turib, ura olmagan joylari bor. Keyin uzoqni oladi va Luninni ming maqtaganimiz bilan u o'tkazib yuborgan golga qaraydigan bo'lsak, har doim Kurtua eslanadigan golga. O'sha ozgina bir qarich yetmay qoladigan nuqtalar ko'rilgan. O'sha joyda Kurtuani tasavvur qilamiz va Kurtua bo'lish kerak edi deymiz. Shuncha yerda Kurtua tushadigan bo'lsa, men bundan insofli demayman. Bu Realni qarori deb bilaman. Rahmat tabrigi. Biz birinchi savolga qaytishimiz kerak. Xo'p. Futbolni bir so'z bilan ifodalang. Baxt. Barcha davrlarning eng yaxshi futbolchisi. Pele. Terma jamoamizning siz ko'rgan eng yaxshi futbolchisi va ayni damdagi eng yaxshi futbolchisi. Nurjalol Qosimov. Men ko'rgan hamma futbolchilar ichida hozir Shomurodov. Holland, Mbappe yoki Bellingham. Mbappe. Andijon yoki Navbahor. Menda birinchidan o'zi Blitz intervyuda bitta imkoniyat qoladi-yu. Viloyat jamoalariga nisbatan super neytrallik shakllangan. Men ichimda ham yo'q-da bu narsa. Shuning uchun Abbos yoki Eldor. Hozircha Eldor. Siz ko'rgan eng yaxshi o'yin. Men ko'rgan eng yaxshi o'yin. '99 final Chempionlar Ligasi. Siz ko'rgan, sizni xafa qilgan bahs. Mani xafa qilgan bahs bu O'zbekiston olimpiyachilarini 2-0 hisobda yutib turib, keyin yutqizgan o'yin. Jarda bo'lganmi? Nima? Men televizorlarda ko'rganman bir joylarda, shuning uchun hozir stadionni eslay olmayman. Qaysi futbolchi faoliyatini yakunlaganda rostdan xafa bo'lgansiz? Men faoliyatini yakunlaganda men xafa bo'lgan bo'lmaganimni bilmayman-u. Lekin jahon chempionatiga bormaganda yoki borgandan keyin ham o'ynatishmaganda Maradona xafa bo'lganman 94da. Avjida mayli endi chakkandir, nimadir qilgandir, lekin bilishgan buni atayin o'sha payti ko'pchilik aytadi haligacha Braziliya terma jamoasi manfaati uchun qilingan deyishadi. Haddan tashqari zo'r edi va Maradonani oxirgi musobaqasi edi. Shu men xotiramda qolib ketgan. Siz ko'rgan eng chiroyli gol. Men ko'rgan eng chiroyli gol bu Bergkamp gol. Arsenal bilan Newcastle o'yinida Balerina aylanib. Yevropaning ayni damdagi eng kuchli klubi. Manchester City. Tarkib jihatdan dunyoning eng kuchli terma jamoasi. Fransiya bo'lsa kerak. Bu yil oltin to'pni kim oladi deb o'ylaysiz? Bu yil oltin to'pi qaysi terma jamoa o'ynashiga bog'liq. Hozir mana kross xayrlashgandan keyin kross varianti oshib ketdi. Agar Germaniya chempion bo'lsa, bu Chempionlar Ligasini oladigan bo'lsa, juda qiyin boshqalarni olishi. Chunki kross baribir face-ku endi, aniq katta futbolchi. Shu joyda katta sahnaga chiqishi mumkin va o'sha paslari yorqin saqlanib qolgan epizodlari bor-da. Endi men u oladi demoqchi emasman. Terma jamoa, qaysi terma jamoa yutadigan bo'lsa, o'sha olishi mumkin. Hatto Ronaldo va Messi o'rtasidagi raqobat ham bu yil kuzatilish ehtimoli bor. Siz ham Messi oltin to'pni sotib olgan degan gapga ishonmaysizmi? Yo'q. 90-chi daqiqa o'yin 0-0 va penalti belgilandi. Shunga kimni ishonib topshirgan bo'lardingiz? Kimga? Ronaldoga. Cristianoga. Qaysi bahsni yana bir marta tomoshabin sifatida ko'rgan bo'lardingiz? Ali bilmagan holda hisobini. Tomoshabin sifatida. Tomoshabin sifatida 86-yilgi finalni
Jahon chempionati Argentina Maradona chiqib kelgan payt meni yoshligim 99-yilgi finalni Chempionlar Ligasi. Keyin endi Yevropani aytyapman-da ko'proq o'zimizniki hozircha shart emas. Keyin shu Istanbul Liverpool Milan 2005. Siz sharhlashni xohlaydigan va xohlamaydigan jamoalar. Manda unaqa yo'q. Endi men ko'proq xohlaydigan jamoalar bor, to'p o'yinlar, boshqalar. Lekin ikkita jamoa tushib keladigan bo'lsa, hakamlarga o'xshab turib, o'sha paytda biz quloqlarni, hali his-tuyg'ularni, muxlislikni umuman o'chiramiz. Futboldan tashqari yana qaysi sport turini sharhlagan bo'lardingiz? Yo'q, futboldan boshqa sport turiga uncha qiziqmayman ham-da. Futzal bo'lishi mumkin, lekin futzalda ham men futboldagi hali kenglikni ko'rmayman-da, kenglik yo'q. Agarda murabbiy yoki futbolchi bo'lganingizda qaysi klubni tanlardingiz? Men murabbiy bo'lganda jahon miqyosida bo'ladigan bo'lsa, Atletikoni tanlagan bo'lardim. Real hamda Barselona ishtirok etayotgan chempionatda kurashish nimaligini tushunish uchun Simeone bo'lish uchun futbolchi bo'lganimda aniq tizimli futbol vakili bo'lmasdim. Ko'proq shu Real, Chelsea, Manchester United shunaqa xavfsiroq klublarda o'ynash ixtiyor etardim menimcha. Bir yoki ikkita so'z bilan ta'rif bering. Toni Kroos. Intellekt. Roberto Baggio. Daho. Braziliyalik Ronaldo. Fenomen. Alex Ferguson. Sir. Pierluigi Collina. Pierluigi Collina. İkide sözden burada. Abi. Hakemler Pelez. Zaynettin Zidane. Maestro. Fiorentina Perez. Tullak. Xabi Alonso. Xabi Alonso. Aql. Jose Mourinho. Ehtiros. Guardiola. Futbol. Mirzalol Qosimov. Bu ham futbol. Rahmat, xayrli kun, vaqtingizni ajratganingiz uchun. Rahmat aytaman. Salomat bo'ling.